Avval xabar qilganimizdek, viloyatimizda Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida yoshlar festivali davom etmoqda. Festivalning ikkinchi kunida ham so'lim maskan va xiyobonlarda tashkil etilayotgan turli madaniy ma'rifiy va ko'ngilochar tadbirlar barchaga zavq ulashmoqda. Ayni damda yana bir loyiha ustida yoshlar band va mening yonimda Navoiy davlat konchilik institutining parvoz yosh havaskorlar teatr jamoasi ijodkorlari va bugungi imkoniyat orqali yana bir yangi sahna asari tomoshabinlarga havola etiladi. Keling, taassurotlar, umuman festival borasidagi mulohazalar bilan ham o'rtoqlashsangiz. Albatta, bugungi festivalimiz juda ko'tarinki ruhda o'tmoqda. Biz yoshlarga mana bugun festival doirasida o'tkazilayotgan yoshlar talabalar teatr studiyalari tomoshalarida yangi asar sahnalashtirishimiz, yana olib chiqishimizga imkoniyat yaratilganidan juda ham xursandmiz. Mana bugun biz Farida Usmonovaning Qiz kelin asari asosidagi sahna ko'rinishini tomoshabinlarga havola etamiz. Bugungi asarimiz bugungi kunda yoshlarning hayotida uchrab turadigan muammolar to'g'risida gap ketadi. Aynan bir necha daqiqalardan so'ng tomoshabinlar kutgan lahzalar boshlanadi. Hayajonlar qanday? Juda ham hayajondamiz, to'g'risi. Ko'rib turganingizdek, sahna ortidagi jarayonlar qizg'in davom etmoqda. Bir necha soniyalardan keyin parda ochilib, tomosha boshlanadi. Biz esa jarayonlarni kuzatishda davom etamiz. Sahnaga chiqish oldidan yoshlarda his-hayajon bor, biroq tomoshabin olqishi asar ruhiyatini o'zida his etish orqali uning mahorati yanada teranroq namoyon bo'ladi. Dastlab Navoiy davlat konchilik instituti talabalaridan iborat teatr jamoasi sahnalashtirilgan chiqishlarni namoyish etishdi. Sevgi istirobi, boylik, giyohvandlikka rujuv qo'yish, bularning barchasi asarning g'oyaviy mazmuniga singdirilgan. San'atning qiralari cheksiz. U qanday yo'nalishda bo'lmasin, kishiga ma'naviy oziqa ulashadi. Shuningdek, millatlar o'rtasidagi o'zaro hamjihatlik, do'stlik, madaniy aloqalarni mustahkamlashda ham alohida o'rni bor. Yoshlar teatr studiyalari loyihasi ham shu jihatlarni qamrab oldi. Quvonarlisi, sahnada rol ijro etayotgan iqtidor egalarining iste'dodi xorijlik ishtirokchilarda ham katta taassurot qoldirdi. Navoiy yoshlari festivalida ayni damda xorijlik yoshlar ham mehmon. Mening yonimda bangladeshlik, hindistonlik va pokistonlik yoshlar turishibdi. Albatta, ularning taassurotlari ham bizni befarq qoldirmadi. Xush kelibsizlar. Taassurotlar qanday? Thank you so much and about the Navoiy festival, it's really amazing and I enjoy. Men Bangladeshdan kelib, Buxoro tibbiyot oliygohida tahsil olaman. Rosti O'zbekistonga kelib juda xursand bo'ldim. Yoshlarning shijoati yuqori. Ayniqsa mana 2 kun mobaynida Navoiy yigit qizlarning bayramidamiz. Ko'plab do'stlar orttirdik. Teatr tomoshalari ham yoqdi. Xursandmiz. Buxoro tibbiyot oliygohi talabalaridan yana biri hindistonlik Fatimaxon ham bugungi festival ishtirokchisi. Xush kelibsiz viloyatga. Thank you so much. Assalomu alaykum. Men Hindistondan kelib, Buxoroda o'qiyapman. Tibbiyot borasida bizda ham yetarlicha tajriba bor. Maqsadim bu yerda ham ilm o'rganib, xalqqa xizmat qilish. Men hayratga solgan sizning davlatingizda yoshlarga juda katta e'tibor, qo'llab-quvvatlashni ko'rdim. Albatta, bu har bir mamlakat yoshlarini mamnun qiladi. I think the people of Uzbekistan are very caring, very. Pokistondek olis yurtdan shu yerga tahsil olgani kelganman. O'zbekiston haqida ko'p bora eshitgandim. Mana kelib 3 yildan buyon shu yerda istiqomat qilyapman. Juda ajoyib mamlakat, odamlari mehr-oqibatli ekan. Azaldan bizning davlat bilan sizning yurtingiz bir-birini qo'llab-quvvatlaydigan xalqdir. Navoiylik yoshlarning festivaldan juda katta taassurotlar olyapmiz. Suratlarga tushib o'zimizning yaqinlarga ham yubordik. Rang-barang qiziqarli tomoshalarga guvoh bo'lyapmiz. Navoiy yoshlar festivaliga marhabo. Navoiy davlat pedagogika instituti talabalari tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishi ham asr vabosi sanalgan giyohvandlik illati va uning domiga tushib qolganlarning achchiq qismatini o'zida jamladi. Talabalar teatr studiyalari namoyishi doirasida, demak, bugun biz Navoiy davlat pedagogika instituti talabalari Nasrullo Qobilning To'da pesasini sahnalashtirib, tomoshabinlar e'tiboriga havola etmoqdamiz. O'ylaymizki, tomoshabinlarimiz ushbu pesa orqali o'zlarining hayoti uchun ibratli bo'lgan ma'naviy, ma'rifiy saboqni chiqarishadi va bugun ularni barchasiga madaniy hordiq tilaymiz. Darhaqiqat, inson ma'naviy kamolotida san'atning ahamiyati beqiyos, chunki o'z mazmun mohiyati bilan tomoshabin e'tiborini jalb etish barobarida uning
dunyoqarashini shakllantirishga ham xizmat qiladi. Tadbir davomida yig'ilganlar e'tiboriga havola qilingan asarlar ham shu jihatlarni o'zida ifoda etib, barchani mushohada qilishga undab, insonparvarlik g'oyalarini ilgari surishga chorladi.